Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Erkak bilan ayolning namoz o'rtasida farq yo'q. Chunki asli shariatda erkaklarga kelgan hukm ayollarga ham teng bo'ladi. Illa agar ayollarni xoslab dalil kelsagina ayollarning hukmidan ajratilgan. Bo'lmasa asli erkaklarga kelgan hukm ayollarga ham kelgan. Namoz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelganda Rasululloh aytganlarki, "Sollu kama ra'aytumuni usolli" deganlar. Ya'ni men qanaqa namoz o'qiyotganimni ko'rsanglar, xuddi shunday qilib namoz o'qinglar deganlar. Rasulullohning namozini naql qilgan sahobalar hammalari bir xil naql qilishgan. Unda sahobalar birortasidan yoki sahobiyalardan, masalan, Oyisha onamizdan yoki boshqadan ayollardiki boshqacharoq bo'lardi degan naql kelmagan. Hamma sohada bir xil, rukuda ham, sajdada ham, qiyomda turish ham, oyoqlar o'rtasini turishligi ham, qo'lni ko'krakka qo'yish ham, quloqqa oborishligi ham yoki yelka miqdorida tutishligi ham, ruku sajdani qilishligi ham, hamma kayfiyat, hamma birorta istisno yo'q bunda, hammasi bir xil bo'ladi ayollar bilan erkaklardik. Faqat ayollarda namozni juda jahriy o'qilmaydi xolos. Jahriy o'qilmaydi xolos, ya'ni jahriy o'qiydi, unda ham tovushni juda yuqori ko'tarib o'qilmaydi. Va keyin yana bir farqi kelgan, ayollar erkaklar bilan birga jamoat bo'lib namoz o'qiyotgan bo'lsa, ayollar o'zlari, erkaklar alohida o'zlari bo'lib jamoat bo'lib namoz o'qiyotgan bo'lsa, o'shanda imom adashib qolsa, erkaklar subhanalloh yoki Allohu akbar deb tasbih aytib imomga adashganini bildiradi. Ayollar bo'lsa, chapak chalib, ikki qo'lini bir-biriga urib, imomga shu adashganini bildiradi. Ular ovozni chiqarmaydi, ya'ni. Shu jihatda farq bor, boshqa biror narsada namozlar o'rtasida farq yo'q. Unga dalil yuqoridagi hadis, "Sollu kama ra'aytumuni usolli", men o'qiganimdek o'qinglar deganlar.